Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Akalar, biz video съёмка larimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, shu Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, hafta kuniga juma. Kuningiz xayrli va barakotli bo'lsin deya videolarimizni boshladik. 2025-yil 24 oktyabr. Xudo xohlasa, qo'ylar bor, ona bolam zo'ridan so'raganlarga mana shu ona bolani tavsiya qilaman, hurmatli obunachi. Mana, ahamiyat bersa, toza jun, xudo xohlasa, qo'zimiz 3 oylik, mana dumba разрез lar o'ta чётко, xudo xohlasa, qo'chqorcha. Zo'ridan boqaman deganlarga mana shu qo'ylarni tavsiya qilaman, hurmatli obunachilar. Mana. Xudo xohlasa, onasi ham bo'g'oz. Onasini bo'yini 85 ga beramiz, xudo xohlasa, uyaltirmaydigan darajada. Qo'yimiz o'ta ideal. Qo'zini ko'ringlar. Bolani ham bergan, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, egasi bizga bo'g'oz uka qo'yimiz, xudo xohlasa, kunni to'q qilavering deyishgani. Endi biz, masalan, buni 100%, onasi ham bo'g'oz deb 100% garantiya beramiz. Chunki bu qochgan qochmaganini biz ko'rmaganmiz, hurmatli obunachilar. Bo'g'oz deb sotavering deyishgan bizga. Xo'sh, hurmatli obunachilar, onasini tishi 6 tish, yol tishga endi chiqdi. Xudo xohlasa, yeb ichishi, sog'ligiga bir hafta kafolatni beramiz. Qo'zini ko'ring, hurmatli obunachilar, qo'zini. Boqsang, zo'ridan boqing, mana shunaqasidan. Turishlarni qarang, стойка larini, hurmatli obunachilar. Mana. Quloq tashlashlari, xudo xohlasa, oq yuz. Zo'ridan boqaman deganlarga mana shu ona bolani xudo xohlasa tavsiya qilaman. Hurmatli obunachilar, buni men rosa cho'zolmayman. Buni bo'ladigan narxi, oxiri taqalgan narxi 15 million so'mga, доставка si Toshkentga u ketaveradi. Доставка ichida aloqa chiqaversa, Buxoro, Samarqand, Xorazmdan so'ragan odamlarga плюс i bo'ladi, доставка hisobimiz. Taqalgan narxi 15 million so'mga beramiz, hurmatli obunachilar. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Bugunga bir partiya, xudo xohlasa, yengil bo'ldi, xudo xohlasa, yengil ketadi. Videolarimiz xato kamchilik bo'lsa, oldindan uzr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammadan chorvalarni shunday qo'ylab boqish nasib qilsin.